Bot. O'ziga olib ketgan. Sumkam almashtirib olishim kerak ekan, bu sumka. Ana bag'da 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 bag'da. Ey, bir ta'sir video tashlayapti, Ey, qarang. Dedi. Ey, o'tyapti, man yedim-ki. Ay, bilaman, ham yedim. Bir, man bitta o'ldirib oldim. Man bitta o'ldirib, tiriltirib ketdi desa. Kim ochdi mani? Mana shu ochdi, Hatto o'ynab 77 soatdan. Qarang. Joni HP edi. Bot. Shisha qo'lim kelishmayapti hozir. Oxiri bot o'ynaganidan keyin shu. Qo'lim qotib qoldi, shuni hozir urug'ida. Ro'zalar. Ne? Eng zo'r o'zim ekan. Bitta kill qildim ama. Keyin manalardan milliy yuraylik. Yana o'sha to'pni raqamga Muhammad Rahmanov ikkinchi imkoniyatdan foydalana olmayapti. Bugun ayrim vaziyatlarda omad kelmayapti. Ayrimlarda esa Mana. Voy bile. Ke, Keyin mana Ikki yedi. ovsini man ham yo'latdim. Mana man Uchta bitta. qoldi, bittasi qoldi. Keyin mani tiriltirsa oldi mana bu. Bitta heshot cheri bor ekan. Muhammad Momin Sherzayikov. Tirilmasin hech qanday. Qoldimi? Ay, katta gaplar, oxiri yo'q. Ikkita gol qildim. Uh dedi. Man kill qilolmadim, lekin Narmanni g'olka do'st. Katta g'olka do'st ko'p bo'pti. Endi men g'olka do'stman-da men. Qaysi zo'r? XMB zo'ray baribir. Gadoyligimni halay qo'ringni, olech puling bor ekan. Man sandan oldim. Hı. Miltiq. Mani miltiq olmani, yo hali miltiq ham olmadim. Miltiq emas, anaqa. Anaqa, anaqa. Bomba otib hammasini o'ldirib tashlaymi? Ko'rsak ko'raveramiz-chi. Maydon, turuza tashlama. Zaxiradan Keldilar. Ko'rdim kelganini. U buli yedi. 104, Voy bile. 41 yedi. Man zo'r ekanman. E, uni qayerga tepganman? Hı. E, man yig'dim. Taqsir video tashladi. Shu sani Ke. tiriltirib. Ke, Udud. man bag'laman. Yanda oxiri ishtinka bilan urib. Oxiri man chiqishimga sig'may qoldim. Ey ba. Bilamsan sen? Ha, ko'taryapsan. Og'masan bu duppanda. Hammasi emgalaga. Taqsir narsa tashlayapti demang, bo'lmasam cho'chaman hammasini. E, qani qayerda o'tyapti? Ke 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 ke. Ke yaxshi o'ldi. To'p oldim man, to'p mana ketyapti oshna. Qo'yovi yutib bo'ldi. E, ha, yutib bo'ldim oshna. O'ldirib bo'ldi. Bittada o'ldim jonim hapa edi. Tezda sifatlayotadigan tom. Yurt drop ochamiz eng zo'r. Ishting kam bor ekan mana bitta. Bo'pti, zo'r ekansiz oshna. Sarvari Man zo'rman, gapim bormi? Ammo o'lib qolsam man tiriltirib, tiriltirib yurmayman. Ha, odam ko'rdim man, qoch. Ikkita ekan. Ola yoshna mana qirolim botdi. Oo, man oldim o'zim. Berdim oshna man. Endi bag'dan Bag'dan kelyapti, keldi. bag'dan, bag'dan. Buyoqdan ham ko'rdim man. Ehtiyot bo'l. Budum. Deb endi odam. Mana mana mana. Shtinka qo'yib oldi malik. Edi. Ke bag'da, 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 bag'da orqada. O'ldirib ketyapti. Mana shuni o'ldirsam ham bor. Mana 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 mana. Voy bilaki. San bor eding-ku. Voy. Mana orqamdan kelib bo'ldi. E mana mana ye. Ana shu uy ichida. Ana shu uy ichida. Joni HP edi bor. Va bo'ldi o'zi uyda. Ha, mana telefon yaxshi qilyapti. Ol. Uy bilan qulog'ini qarab o'ta. Boshqa qilolmayman. Eng zo'r. MP40 mi yo? MP40 yaxshi. Biron nima kerakmi? O'lding san. Mana, yana biron nima kerakmi? Shtinka kerak. Puling yetmasa. Bor shtinka mana 700 pulim bor. VIP shtinka. Mana so'rama. Ya. Mana Va oldim, oldim. Ishlatib 100 pulim qoldi. shtinkam bor ekan, nima shunga olmayman. Mana bu yerda ana. Uy, dud. Android. E, bila, telefonim o'zidan o'zi ishlab. Mana ekan sen. Ha, shuni dropga tegma. AVM bo'lsa kerak dropga. Aytdim. Ber olaymi? Shart emas kerak AVM menga olaver. Slim snayperchisan-ku. O'zimga tegdi, cho'sa. Voy bile. Qani endi mana mana sherigini tiriltiryapti ya ba. Ba, Ikkinchi chopar. Telefonim qara yaqa-baqa bo'lib ketyapti-ku. Maniki ham. E. O'zini o'zi, ya pastda ekan. Qayerdan bilding? Ha, tepaga chiqdi. Bitta uni cho'chaman o'zim. U ikki o'yinga ham yedirsa. Ha, mani. Ya qara, qara. Voy, telefonim ishlamayapti, yo ishlamadi. Monda. 7.